hayronmisizlar? Hayronmisizlar? Nega Zemin Sapa ikkita qo'lda yozyaptilar ekan deb. Juda qiyinda, juda qiyin. İkita qo'lda yozish juda qiyin. Yozuvrasiz, yozuvrasiz, bir xil chiqmaydi, chiqmaydi. Nima kerak? Zemin Sapa psixoterapevt, vrach bo'lsalar, ikki qo'lda yozib maynavozchilik qilish nima kerak? İki qo'lda yozishcha maynavozchilik emas. Hurmatli ota-ona, bugun sizni farzandingizni miyasini rivojlantirish haqida gapiramiz. Xotirasini rivojlantirishmi? Nutqini rivojlantirishmi? Yo'q. Bolangizni mantiqiy fikrlashini rivojlantirishmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Yosh bolalarni xotirasini mustahkamlash, mana shu haqida gaplashamiz. Mantiqiy fikrlash haqida gaplashmaymiz. Mana bu haqida gaplashamiz. Bolalar miya yarim sharlarini baravar va o'zaro mos ravishda ishlashini rivojlantirish. Buncha ham uzoq gap ekan. Yo'q, bu uzoq gap bo'lgani bilan boshqacha yo'li yo'q tushuntirishni. Ya'ni bolaning ikkita yarim sharlari bor. İkkita yarim sharlari bir-biri bilan mandaqa aloqa qiladi. Qarang, mana. İkkita yarim shar bir-biriga aloqa. O'ng yarim shar hissiyotga javob beradi. O'ng yarim shar hissiyotga javob beradi, chap yarim shar mantiqqa javob beradi. Endi bolaning hissiyoti paydo bo'lganda mantiqan fikrlash, bolaning hissiyoti paydo bo'lganda mantiqan fikrlash, bolani mantiqan fikrlash paydo qilayotganda shunga hissiyot bildirish kabi ikkita yarim sharlarni baravar va o'zaro bog'lanib ishlashi bu bolangizni aqliy qobiliyatidir. Aqliy qobiliyati zaif bolalar. Bu ZPR deyiladi, zadeshka psixiska razvitiya. Aqliy rivojlanishdan ortda qolish degan tashxis qo'yiladi. Yoki ikkinchi tashxis ZRR, ya'ni zadeshka rechevого razvitiya. Ya'ni nutqiy rivojlanishni ortda qolishi degan diagnozlar, holatlar mavjud. Bu diagnozlarni qo'yish oson. Neuropatolog qo'yib beradi. Bolang deydi, orqada qolyapti. Uni yoshi 7 yosh emas. Bu bolaning yoshi 5 yosh deydi. Osonlikcha qo'yilgan tashxis qiyin yashashga sabab bo'ladi. Chunki endi bolangizdan xotirlanasiz. Buni aqli raso bo'larmikin deysiz. Foydasi yo'q. Xotirlanishda foydasi yo'q. Mehnat, harakat qilish kerak. Mana shu ikki qo'lda yozish degani bu ikki qo'lda yozish emas. Bu metod. Avvalo mana shu metod orqali bolani ikkita yarim sharlardagi rivojlanishni tiklashni boshlaymiz. Bu mana bu yerda o'ng va chap degan meni raskraska bu, ya'ni bo'yoq bu. Mana shu o'ng va chapni bola aniqlay olishi va ikkita qo'lda o'ng va chapni ajratib chiza olishi kerak. Mana bu yerda mana shu mashqlar berilgan. Mana mashqlar berilgan va bularni bola ham bo'yiydi, ham mashq qiladi va chizadi. Ikkita qo'l bilan chizadi. Uyni chizadi, masxarabozni chizadi, ko'chani chizadi, devorni chizadi, hamma joylarni chizishni boshlaydi va endi mantiqiy fikrlashga biz bolani sekin-sekin tayyorlashimiz kerak. Mana hamda xotirasini ko'pligidan aniqlolmay qoldim. Hozirlarga qaysini ko'rsataman deb. Hozir. Shoshmay turinglar. Hozir. Mana bu bosh miya yarim sharlarni baravar ishlashi uchun mana shu bola ikkita ruchkani oladida ikkita qo'l bilan chizadi endi. O'ng qo'l, chap qo'l. Bu metod kimga yaxshi? Bu metod yana gipirfaol bolalarga yaxshi. Ya'ni bolani miyasidagi aktivlanish jarayoni 70% qo'y deganda bilmaydi. Impulsiv, og'ziga kelganini tez gapirib yuboradi, tez yugurib ketadi. To'xtatib bo'lmaydi. To'xtatsangiz, endi bir narsani qidib o'sha bolaga qigizib bo'lmaydi. Shunchalik qaysar. Mana shu sindrom defitsita vnimaniya giperaktivnosti degan tashxisdir. Mana shu tashxislarda farzandlarimizga psixologik treninglar kerak. Trening degani
o'sha bolani miyasini trenirovka qildirishimiz kerak. Bu metodlar neyropsixologiyani metodlari hisoblanib, O'zbekistonda mana shu metodlarga atalgan kitoblar, qo'llanmalar, bolalar uchun qo'llanmalar juda ham kam. Men mana shu bolalarimiz uchun mana shu qo'llanmalarni tayyorlar ekanman. Bularning ichida eng diqqatga sazovori Bola va pul degan mana shu kitobcha va Bola va pul degan mana shu kitobchada ota-ona bolasiga pul munosabatini, pul qayerdan keldi, nimaga bizni ekilgan agarotimizdagi, tomorqamizdagi pomidor qo'shnimizga sotsak pulga aylanadi. Demak, pulni ichida chupa-chups, pulni ichida marojniy emas, pulni ichida mehnat yotar ekan. Mana aytaylik, mana shu pul. Pulni ichiga bola chupa-chupsni rasmini chizadi. Pul degani chupa-chups degani deydi. Pul degani marojniy degani deydi. Yo'q, pul marojniy ham emas, chupa-chups ham emas. U mehnat, u hayotingiz. Buni oson yo'l bilan bolalarga tushuntirib berish uchun mana shu raskaskalarni olib, bolangiz bilan osonlikcha ishlashingizni taklif qilaman. Ayniqsa mantiqiy fikrlash etapiga, bosqichiga yetsangiz, bolangizni miyasida o'zingiz rohatlanishni boshlaysiz. Bolangiz aqlli bo'lsin desangiz, bugunoq xarid qiling. Zebin Sahmedova yosh bolalarimizga ushbu to'plamlarni taklif qiladi.